Aka, yordam berib yuboring, yordam berib yuboring, hushimdan ketib qoldim, aka. Bo'lib qoling, bo'lib qoling, men doktor olib kelib turaman. Ha? Hazillashyapsanmi? Mas'ulani hazillashaman, aka. Hushimdan Assalomu ketib alaykum. qoldim. Ha, uxlayotgan odamni g'alati emasmi bezovta qilish? Ha, turg'izolmanman. Ha, nima turg'izasiz dam olyapman ama. Kim tur dedi senga, jinnimi? Ya, turg'izib olyapti, qarang. Nima uyg'otdi? So'kka uxlayotgan odam. G'alati sizlar. Kamera, aka, qo'l ko'tarib qo'yasiz. Bu yoqdan kamera bor, aka. Video postga joylaymiz. Просто kamera aka. Adushi, ro'za kuni odamni dilini og'ritmaylik. Video postga joylayman, rozi bo'lasiz, aka. Aka, nima uyg'otdingiz? Voy, hushimdan ketib qolibsiz. Men o'zim ham yordam beraverardim. Yo'q, yordamga yo'q demagan uchun adushi, aka. Joningiz sog' Rahmat aka, charchadi.